Yakşambagi o'tar kechasi Ukraina harbiy havo kuchlari 96 rus shahid drondan 66 tasini urib tushirdi. Ukrainadagi urush qo'shma shtatlarda seshanba kuni o'tadigan prezident saylovi kun tartibidagi asosiy mavzulardan biri bo'lib qolmoqda. Ayni paytda AQSh mudofaa vaziri Rossiya Putinning ahmoqligi uchun mutlish tovon to'laganini aytdi. Moldovada prezidentlik saylovining ikkinchi bosqichi o'tkazilmoqda. Kurash Yevropa İttifakı'ya qo'shilish tarafdori ve Rossiya parast nomzod o'rtasida o'tyapti. Ukrayna ombudsmeni Rossiyadan asirlar ro'yxatini berishini so'radi. Ukrayna urushining 984-kunchi kuni ve dunyoda ro'y berayotgan eng muhim voqealar tafsiloti bilan Ozodlik studiyasida men Sadriddin Ashur. Assalomu alaykum. Ukrainadagi urush tafsilotlariga o'tishdan oldin Moldovada bo'layotgan prezidentlik sayloviga e'tiboringizni qaratmoqchiman. Moldovada prezidentlik saylovining ikkinchi bosqichi bo'lib o'tmoqda. 3 noyabr kuni Moldovada Rossiya va Yevropa ittifoqi o'rtasidagi diplomatik kurash natijasini aniqlashtiradigan prezidentlik saylovlarining hal qiluvchi bosqichi boshlandi. Saylov poygasi Moskva orbitasini tark etib, Yevropa ittifoqiga qo'shilish harakatini tezlashtirgan amaldagi prezident Maya Sandu hamda Rossiya parast sotsialistik partiya tomonidan qo'llab-quvvatlangan sobiq bosh prokuror Aleksandr Sternagla o'rtasida ketmoqda. O'g'lim Germaniyada, u uchun xursandman. Men ham u yerda bo'lganman. Biz ham bu yerda o'shanday sharoitlar bo'lishini xohlaymiz. Bu saylov demokratiya va tinchlik uchun, shuningdek o'z mavjudligi uchun kurashayotgan Ukrainani qo'llab-quvvatlash uchun ham. Iyun oyida Moldovani Yevropa ittifoqiga kirish bo'yicha muzokaralarga boshlagan Sanduning saylovdagi ishtiroki Bryusselda diqqat bilan kuzatib borilmoqda. Sanduning raqibi Stoyanoglu prezident sifatida Yevropa ittifoqiga integratsiyani qo'llab-quvvatlashini, shu bilan birga Rossiya bilan ham milliy manfaatlar yo'lida aloqalarni rivojlantirishni aytgan. Bu Rossiyadan arzon gaz yetkazib berishni ko'paytirishga va'da berib, agar moldovaliklar xohlasa, prezident Putin bilan ham uchrashishini bildirgan. Saylov natijalari kelasi yozda bo'lib o'tadigan parlament saylovlari uchun ham muhim. Unda Sandu boshchiligidagi hukmron partiya ko'pchilik o'rinini saqlab qolish uchun kurash olib boradi va bu bo'lajak hukumat tarkibini belgilaydi. Yakshanbaga o'tar kechasi Ukraina harbiy havo kuchlari 96 rus shahididan 66 tasini urib tushirdi. Dronlar Kiyev, Sumi, Xmelnytskiy, Jitomir, Nikolayev, Odessa, Cherkasskiy, Chernigov, Kirovograd, Poltava, Dnipropetrovsk va Xarkov viloyatlari ustidan urib tushirilgani ma'lum qilindi. Harbiy havo kuchlari bitta X-59-69 raketasi tutib olinganini qo'shimcha qildi. Urib tushirilgan uchuvchisiz uchoqlarning qoldiqlari Kiyevning ayrim hududlariga, xususan Shevchenkovskiy va Golosevskiy tumanlariga tushgan, deydi mahalliy hukumat. Yo'l qoplamasi va elektr uzatish liniyasi tayanchi shikastlangan. Ikkita ma'muriy binoning oynalari singan. Qurbonlar haqida ma'lumot berilmagan. Rossiya Ukrainaga qarshi havo hujumlarini bosqichma-bosqich oshirmoqda, dedi prezident Vladimir Zelenskiy 2 noyabr kuni qilgan murojaatida. Uning qayd qilishicha, Rossiya qurolli kuchlari bu maqsadda hali ham g'arb komponentlaridan foydalanishi mumkin. Zelenskiyning eslatishicha, oktyabr oyida Ukraina qo'mondonligi 2000 dan ortiq shahid tipidagi dronlarni qayd etgan, ularni Rossiya Ukraina hududlari bo'ylab uchirgan. Bu maxsus qismlar va resurslar eksporti ustidan nazoratni yaxshilashga va Rossiyaga sanksiyalarni chetlab o'tishga yo'l qo'ymaslikka chaqirdi. Xuddi shu narsa boshqa mamlakatlar komponentlarini o'z ichiga olgan Rossiya raketalariga ham tegishli. Kiyev Rossiya Ukrainaga qarshi ishlatayotgan qurollar Yevropa va Amerika davlatlarining sanksiyalariga qaramay g'arb komponentlarini o'z ichiga olganini muntazam ta'kidlab keladi. Rossiya Tashqi ishlar vazirligi Ukrainani 700 ga yaqin harbiy asirni olishdan bosh tortganlikda ayblab chiqdi. Rossiya Tashqi ishlar vaziri Mariya Zaxarovaga ko'ra, Ukraina harbiy asirlar almashinuvini sabotaj qilmoqda. Hozirda Kiyev rejimi institutsionallashtirilgan va ish berayotgan harbiy asirlar almashinuvi jarayonni tom ma'noda barbod qilmoqda. Zaxarovaning iddao qilishicha, Rossiya mudofaa vazirligi Kiyevga 935 nafar ukrainalik harbiy asirni topshirishni taklif qilgan, ammo Ukraina ulardan atigi 279 nafarini qabul qilgan. Ukraina inson huquqlari bo'yicha vakili Dmitriy Lubinets esa Rossiyadan almashiladigan barcha ukrain harbiy asirlari ro'yxatini berishni so'radi.
u Rossiya tashqi ishlar vaziri vakili Mariya Zaxarovaning Ukraina go'yoki almashuv doirasida o'ziga tegishli ayrim asirlarni qabul qilishdan bosh tortayotgani haqidagi so'zlariga shu tariqa munosabat bildirgan. Lubinets javoban Rossiyadagi hamkasbi Tatyana Moskalkovaga murojaat qilib, Rossiya almashishga tayyor bo'lgan barcha asir ro'yxatini berishni iltimos qilgan. Shu bilan birga Lubinets Ukraina Geneva konvensiyasiga rioya qilishini va o'z fuqarolarini qabul qilishga hamisha tayyorligini, Rossiya esa Ukraina jamiyatiga bosim o'tkazish maqsadida almashuvlarni hadeb paysalga solib kelayotganini urg'ulagan. Moskalkova o'z navbatida almashuv jarayonlari Ukrainaning aybi bilan to'xtab qolayotganini urg'ulagan. AQShda prezidentlik saylovlariga bir kun qoldi. Kamala Harris Atlantalik saylovchilarni yangi davr uchun ovoz berishga chaqirdi. Demokratlar partiyasidan prezidentlikka nomzod vitse-prezident Kamala Harris Atlantadagi tarafdorlarini nihoyat Donald Trampning shtatdagi ustunligiga barham berib, yangi davr uchun ovoz berishga da'vat etdi. Donald Trampning kimligini bilamiz. U sizning hayotingizni yaxshilash haqida o'ylaydigan odam emas. U tobora beqarorlashib borayotgan, hasosga, g'azabga berilgan odam, hokimiyatga mukkasidan ketgan odam. 90 kun ichida avval ofisda u bo'ladimi yoki men? Florida universiteti saylov markazi ma'lumotiga ko'ra, 70 milliondan ortiq amerikalik allaqachon muddatidan oldin ovoz bergan. Bu 2020-yilgi saylovda qayd etilgan ko'rsatkichdan past, ammo baribir saylovchilarning ishtiyoqi yuqori ekanligini ko'rsatmoqda. Joe Biden 2020-yilgi saylovda Georgia shtatida atigi 0.3% kichik ustunlik bilan g'alaba qozongan edi. Bu Demokratlar partiyasining 1992-yilda Bill Clintondan keyin birinchi marta shtatda g'alaba qozonishi bo'lgan. Virginiya shtatining Salem shahrida saylovchilar bilan o'tgan uchrashuvda sobiq prezident Donald Trump garchi sohil bo'yidagi uyida dam olib yotish imkoniyati bo'lsa-da, Amerika iqtisodini halokatdan qutqarish uchun saylovda qatnashayotganini aytdi. Bugun bu yerda bo'lishga majbur emasdim. Shunchaki sohilda, oq plyaj ustida dengiz havosidan bahramand bo'lib yotishim ham mumkin edi. Saylov mitingida transgender sportchilar bilan bellashishga qarshi bo'lgan mahalliy kollejning suzish jamoasi ham qatnashdi. Trump jamoasi televideniyadagi ba'zi reklamalarda transgender mojarolardan foydalanishga harakat qilib keladi. Virginiya gubernatori Glenn Youngkin Trump bilan sahnaga chiqib, uni birga qo'llab-quvvatlashga chaqirdi. Harris va Trump asosiy masalalarda turlicha qarashlarga ega. Ukraina va NATOni qo'llab-quvvatlash, abort huquqi, immigratsiya, soliqlar, demokratik tamoyillar kabi masalalar demokratlar va respublikachilar partiyasi o'rtasidagi asosiy bahsli mavzular bo'lib kelmoqda. Chexiya prezidenti Petr Pavel 60 nafar fuqaroga Ukraina armiyasi safiga qo'shilishga ruxsat berdi. Vaqti shanba kuni prezidentning matbuot kotibi Filip Platoshka tayangan holda Chexiya radiosi xabar qildi. Chexiyada prezident ruxsatisiz chet elda jangovar harakatlarda ishtirok etish jinoiy javobgarlikka asos bo'lishi mumkin. 2023-yilning dekabrida rasmiylar Rossiya Ukrainaga qarshi bosqin boshlagandan beri Chexiyaning 553 fuqarosi Ukraina qurolli kuchlari safiga qo'shilish istagini bildirganini ma'lum qilgan edi. Ammo ulardan 151 nafariga ruxsat berilgan. AQSh mudofaa vaziri Lloyd Austin Foreign Affairs jurnalida chop etilgan maqolasida Kiyevga navbatdagi safari haqida yozdi. Urushning qariyb 1000 kuni o'tdi. Putin o'z strategik maqsadlarining hech biriga erishmadi. Ukraina prezidenti Vladimir Zelenskiy qochib ketmadi. Kiyev qulamadi. Ukraina taslim bo'lmadi. Qaytaga Rossiya Putinning imperiyachi ahmoqligi uchun mudhish tovon to'ladi. 2022-yil fevralidan beri 100 minglab qurbon berdi. 200 milliarddan ortiq mablag' yilga sovrildi. Strategik va xalqaro tadqiqotlar markazi ma'lumotiga ko'ra, Moskvaning Putin boshlagan bu urushning 1-yil yildagi talafotlarining o'zi yo'q, Rossiya 2-chi jahon urushidan keyingi barcha mojarolarda ko'rgan talafotlardan oshib ketgan. Ukraina Putindan dahshatli darajada jabr ko'rdi. Biroq o'tgan hafta Kiyevda yana bir karra guvoh bo'ldimki, Ukraina bukilgani yo'q, hatto avvalgidan kuchliroq bo'lgan. Ukrainaning irodasi dunyoni ruhlantirdi. O'z ozodligimizni voqealik deb qabul qilmasligimiz kerakligini eslatdi bizga. Ukraina sharofati bilan bugun bosqinchi va mazlum o'rtasidagi axloqiy jarlikni to'liq tugal angladik. Biz Kreml maddohlarining yolg'onlariga uchmaymiz. Ukrain xalqining xavfsiz
ve erkin yaşash huquqi uchun kurashda davom etamiz deb yozadi maqolada Lloyd Austin. Bugungi ana shular Ukraina, O'zbekiston va dunyoda sodir bo'layotgan boshqa muhim voqealarni ozodlik bilan birga kuzating. YouTube'dagi kanalimizga obuna bo'lishni va ko'proq odam ko'rishi uchun ushbu video ostidagi like tugmachasini bosib qo'yishni unutmang. Xayr, omon bo'ling.